O'rta yoshdagilar, yosh yigitlar ko'rishlari mumkin. Xo'p, bu tuflimizni materiallari, xo'p, кожа dan qilingan, alohida mana ishlagan, заготовка lari ham alohida ishlangan. Подошва larini ham poshnali qilib, mana кожаный, ustlari кожаный. Hozirgi modelga juda mos bo'lgan oyoq kiyimlarimiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, bu oyoq kiyimlarimizni o'sha klassik modeldagi oyoq kiyimlar sirasiga kiradi. Bemalol bir to'y hashamatlarga, lozimandalarga olsangiz bexijolat bo'ladigan tuflimiz hisoblanadi. Xo'p, narxiga keladigan bo'lsak, xo'p, 139 ming so'm. Bemalol murojaat qilaverasizlar. Telefon raqamlarimizni описаниеga yozib qo'yamiz. Telefonlashib, O'zbekiston bo'yicha доставка lar bor. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, navbatdagi tuflimiz esa, xo'p, bu klassik uslubda chiqarilgan, ikkita kamarli, ustlari terili, качество lari yaxshi, xizmatlari bexijolat. Buni ham atrofiga alohida o'sha подошва lariga juda chiroyli tarzda ishlagan, modellari olibda model. Yosh kuyovlarimiz uchun, davlat ishida ishlaydigan akalarimiz uchun ham juda mos bo'lgan tuflimiz. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, Tommesini цвет dagi чешка miz, klassik fasonda чешка, bemalol klassik fasonda shimlar bilan ham bemalol kiysangiz bo'ladi. Xo'p, подошва lari eva подошва, tekis подошва da qilingan. Chiroyli uslubda chiqarilgan. Mag'izlarini ham alohida bir chiroyli rang qilib moslab ishlab chiqarilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, 219 ming so'mdan narxi. 219 ming so'm. Xo'p, bu klassik чешка mizni ham narxi 219 ming so'mdan. E'tibor beringlar, juda chiroyli model, качество lari ham yaxshi. Xo'p, undan tashqari o'rta yoshli akalarimizga moslangan 45-65 yoshdagi akalarimiz uchun ustlari salamandra uslubda chiqarilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. 219 mingdan. Usti кожа lik, buni даже ichlarigacha кожа. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Качество lari yaxshi. Подошва lari quyma buni. Подошва quyib yuborilgan. Har qanaqangi zarbali, вес li insonlarga bemalol tavsiya qiladigan сапог imiz. Сапог imiz biz, kechirasizlar, чешка miz hisoblanadi. Xo'p. Yoshlarimizga mos bo'lgan hozirgi fasondagi чешка lar ko'rishlaringiz mumkin. 139 ming so'mdan narxi, juda arzon narxi. Bu teri emas-ku, dermantin hisoblanadi. Качество si yaxshi, подошва lari baland, eva подошва dan foydalanilgan подошва lariga. Заготовка lari ham oxirgi modeldagi чешка. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, manzilimiz Farg'ona viloyati, Qo'shtepa tumanida joylashgan. Bemalol murojaat qilib, telefon raqamlarimizga telefon qilaverasizlar.